Bugun jinniga o'xshab arxiv tutibman o'zimchi. Telegramga birinchi kirgan nikinglar nima bo'lgan? Meniki Joker bo'lganda, onasini emsin, Joker ham bilan ashinik bilan Telegram gruppalardan qizlar topib, личка siga yozardim, tanishamikin. Joker bilan tanishami qizlar, oy? Ularni ham niki o'zi zaharcha, prinsessa, beautiful girl bir narsalar bo'lardi. Разборщик degan nikim bo'lgan ekan. 8-sinf, 7-sinfimda разборщик. Qanaqa разборщик bo'laman men? Qanaqa разбор im bo'lishi mumkin 8-sinfda bu? Kim Smurflar bilan bo'lganmi разбор im, Chip Dale bilan bo'lganmi разбор im bilmayman, tushunmayapman. Hali yasagan videolarimni ko'rsam siqilyapman-da shu desanglar hali. Yuzimiz ko'lib tursa ham dunyoga sig'mas dardlarimiz bordir. Endi esimga kelyapti. Nimaga yashovdimikan shu payt deyapman. Hindiston politsiyasini singari kech qolganda esimga kelyapti. Dunyoga sig'ib 8-sinf.